Gruziya O'zbekiston birinchi biznes forumi bo'lib o'tdi. Tbilisida Gruziya O'zbekiston birinchi biznes forumi bo'lib o'tdi. Biznes forumda O'zbekistonning 12 ta yirik kompaniyasi va Gruziyaning 70 ta kompaniyasi vakillari ishtirok etishdi. Gruziya O'zbekiston birinchi biznes forumining tashkilotchilari Gruziya Savdo-sanoat palatasi va Gruziya O'zbekiston biznes uyushmasi bo'ldi. O'zbekiston Savdo-sanoat palatasi bilan hamkorlik to'g'risida bitim imzoladik. Bu ikki mamlakatning xususiy sektorlari o'rtasida biznes aloqalarini o'rnatish va chuqurlashtirishning dastlabki qadami hamda bugungi forum o'zbek tomonining manfaatdorligini ko'rsatib turibdi. Chunki 12 ta yirik kompaniya vakillari kelishgan, deya ma'lum qildi Gruziya Savdo-sanoat palatasi prezidenti Nino Chikovani. O'zbekiston ishbilarmonlari delegatsiyasi tarkibidan Milliy avia va temir yo'l kompaniyasining vakillari ham bor edi. Forumda avtomobilsozlik, yengil sanoat, farmatsevtika, elektrotexnika va qurilish materiallari ishlab chiqaruvchilari ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasining investitsiyalar bo'yicha davlat qo'mitasi raisi o'rinbosari Shamil Burnashevning ta'kidlashicha, turizm sohasidagi munosabatlarni rivojlantirishga katta qiziqish bor. O'zbekistonda ko'plab odamlar Gruziyaning sayyohlik joylariga tashrif buyurishni xohlaydi. Shu sababdan Gruziyada O'zbekiston va O'zbekistonda Gruziya sayyohlik salohiyati bo'yicha reklama kampaniyasini o'tkazish rejalashtirilmoqda.